Vazirlar Mahkamasi qarori bilan kelgusi o'quv yildan maktab bitiruvchilarining baholari oliy ta'lim muassasasiga kirish imtihonlarida inobatga olina boshlaydi. Bugun bu mavzu menimcha barcha yuqori sinf o'quvchilari va ularning ota-onalariga juda ham qiziq. Aynan mana shu mavzu yuzasidan ozgina tushuntirish va izoh berib o'tsangiz. Qanday bo'ladi bu jarayon? Rahmat. O'zi birinchidan bir narsa aytmoqchi edimki, bu yangi qabul qilingan Vazirlar Mahkamasining qarori aynan shu maktabda olinayotgan baholarning oliy ta'lim muassasalariga kirishda inobatga olinishi to'g'risidagi qaror bo'lib, bu qaror amalda nafaqat hozirgi kundagi bitiruvchilarni emas, balki 6-sinfdan boshlab endi bundan keyin 6-sinfdan boshlab, ya'ni katta sinflardagi barcha o'quvchilarning hayotiga ta'sir qiluvchi va ota-onalarga ta'sir qiluvchi bir qaror desak bo'ladi. Endi bu qarorning mohiyati qanaqa bo'ladi? Mana biz bilamizki, har yili har bitta fandan o'quvchilarga yillik baho chiqariladi. Mana deylik, 6-sinfda 10 fan bo'ldi deylik va 10 fandan o'quvchi masalan bittasidan 4, bittasidan 5 baho oldi. Masalan shu deylikki, agar maksimal 10 fandan 5 baho olganda edi, bu 50 bo'lardi jami. Demak, va 10 ga bo'ladigan bo'lsa, yana 5 baho bo'lar edi. Lekin albatta ideal bo'lishi mumkin emas. Demak, kelingki 6-sinfda masalan 4.5, 4.2 ball oldi. Xuddi shunaqa 7-sinfda, 8-sinfda, 9-chi, 10-chi, 11-sinflarda barcha yillik baholar summasi barcha o'tilgan fanlarning summasiga bo'linadi. Shunda deylik, masalan, o'quvchi qandaydir bir ball oladi. Qanday bir ball oladi? Masalan, 5 ball, deylikki, 4 ball, 3 ball, 2 ball, 1 ball oladi. Endi bu qanaqa qilib ishlatiladi deylik? Biz buni 100% ga konvertatsiya qilamiz. 100% ga konvertatsiya qilamiz. Masalan, deylik, o'quvchi o'rtacha 4.2 ball oldi. Oxirgi o'sha 6 yilning natijasiga ko'ra 4.25 dan bu 84% hisoblanadi. 84% olgan o'sha bitiruvchiga yakunda Davlat test markazi tomonidan olib o'tkaziladigan imtihonlarning natijasida deylik u 170 ball to'pladi. 171 ball deylik bu grant, 170 ball bu kontrakt bo'ladigan bo'lsa, unga o'sha 4 ball qo'shilib bu grantga kirib ketadi. Endi bu savolni, xo'p, albatta bu arifmetik qismi. Endi o'zi bu bizga nima uchun kerak va nima berdi degan savolga javob beraylik. Birinchi galda bu yerda mana endi sir emas ammaga, mana ko'p hollarda ayniqsa 10-11 sinf o'quvchilari, bitiruvchilar ko'p hollarda o'zlarining vaqtlarining aksariyat qismini repetitorlarga borib vaqtini ketkazardi. Undan tashqari mana bu o'z navbatida maktabdagi davomatga va natijada oqibatan bu ta'lim sifatiga ta'sir ko'rsatar edi. Endi u biz hozirgi kunda o'qituvchining mavqeini oshirmoqchi ekanmiz, o'qituvchining berayotgan darsiga bo'lgan o'quvchining va ularning ota-onasining hurmatini oshirishimiz kerak. Va bu degani haqiqatan bolalar o'sha olayotgan baholarini qadrlashi kerak degani. Endi bundan keyin albatta har holda 5 ball, 4 ball yoki 3 ball bo'ladigan bo'lsa ham qo'shiladigan. Masalan, o'sha ham albatta qaysidir vaqtda juda qo'l kelishi mumkin abituriyentga. Aynan o'sha kerak bo'lsa, kontraktga ilinmayotgan bo'lsa, super kontrakt deydi-ku, katta summa berayotgan bo'lsa, maktabda yaxshi o'qiganligi tufayli, yaxshi ballar tufayli kontraktga ilinib qolishi mumkin. Yoki masalan shunaqa bolalar borki, juda yaxshi o'qiydi, lekin oilaviy sharoiti qiyinligi uchun kontrakt pulini to'la olmaydi. Bu ularga ko'proq maktabda yaxshi o'qib, 5 baholarga kerak bo'lsa 4 baholar o'qish uchun bir qo'shimcha dalda bo'ladi. Endi masalaning ikkinchi tomoni bor. Bu ikkinchi tomoni borib ota-onalarga borib taqaladi. Endi bu ota-onalarga bolalarning maktabda o'qishini yanada qattiqroq nazorat qilishi, ota-onaning mas'uliyatini ham kuchaytirishga olib keladi. Chunki endi albatta afsuski, shuni aytish kerakki, ayniqsa bitiruvchi sinflarda ota-onalar ko'proq endi repetitorga pulni to'lab qo'yib, maktabni unchalik e'tiborsiz qoldirardi. Maktab o'qituvchilarini e'tiborsiz qoldirardi. Natijada maktab o'qituvchisining mavqeyi ko'tarilishiga tushib ketar edi. Albatta men o'ylaymanki, bunaqa qarorni qabul qilinishi tabiiyki bu maktabdagi o'qituvchining bahosiga
bahosining rolini oshirib, oqibatda maktabdagi o'qituvchining ham mavqeini va umuman maktabga bo'lgan e'tiborni oshiradi. Endi masalaning 3-chi tomoniga to'xtasak. Endi albatta bizda mana qabul jarayonlari davlat oliy ta'lim muassasalariga davlat test markazi tomonidan testlar orqali amalga oshiriladi. Bu testlar shunaqa joyi borki, o'quvchilarning to'liq bilim, malaka va ko'nikmalarini har doim ham baholay olmaydi. Masalan, xorijiy tillarni oladigan bo'lsak, yoki umuman tillar komponentini oladigan bo'lsak, deylik, mana masalan, ingliz yoki rus tilini biladigan o'quvchi maktabda natijada 4 ta ko'nikma bilan chiqishi kerak. Bu masalan deylikki, tilni bilish bu nima? Nutqi bo'lish kerak bolani albatta. Ya'ni ingliz tilini biladigan degani gapira olish kerak, fikrini gapira olish kerak. Yoki gapirilgan gapni eshitib bilish kerak, yoki fikrini qog'ozga tushirib bilish kerak. Endi testlar esa o'sha 30 ta test, bu ko'proq endi grammatika bo'ladimi yoki so'z boyligi bo'ladimi? Bu o'quvchining naqadar shu tilni bilishini emas, testni naqadar yechib bilishini baholar edi. Holbuki maktabdagi o'qituvchi mana kichik yoshidan boshlab bolani gapirishga ham, gapirilgan gapni eshitib tushunishga ham o'rgatadi. Natijada bu orada farq paydo bo'lib qolyapti. Maktabda o'qitilayotgan ingliz tili bilan tekshirilayotgan ingliz tili o'rtasida farq bo'lib qolyapti. Endi tabiiyki, bitiruvchi ham, uning ota-onasi ham bu maktab programmasi emas, ko'proq o'sha testlardagi narsalarga e'tibor berar edi. Afsuski. Endi mana bunaqangi maktabdagi olingan bahoni ham inobatga olinishi, bu albatta maktab o'qituvchilari uchun bu bitta bir qo'yilgan qadam bo'ladi. Endi bu qachondan joriy etiladi? Bu kelgusi 2022-2023 yildan boshlab bitiruvchilarning nima deydi, o'sha maktabdagi o'rtacha baholari qabul jarayonlarida inobatga olinadi. Endi yana bitta savol tug'iladi. Korrupsion omil degan savol tug'iladi. Biz bu narsani shuni aytishimiz kerakki, mana hozirgi kunda O'zbekistonda jadal elektron kundalik tizimi joriy qilinib bormoqda. Elektron kundalikda olingan baholarning o'rtachasi va yillik o'rtachasi tizimda avtomatik ravishda hisoblanadi. Va undan tashqari o'qituvchi baho qo'ygandan keyin uni o'zgartirishga jiddiy asos bo'lishi kerak. Ya'ni o'zidan o'zi jurnaldagidek o'zgartira olmaydi. Chunki har bir o'zgarish tizimda respublika darajasida ham ko'rinib turadi. Masalan, qaysidir o'qituvchi, birinchidan o'qituvchiga ruxsat berilishi kerak o'sha tizim administratori tomonidan. Tizim administratori ham behudaga ruxsat bermaydi. Buni albatta hammaning xabardor qiladi. Asos bo'lishi kerak. Bu masalan o'sha maktabda baholash paytida korrupsion omilni kamaytirishga olib keladi. Undan keyin avtomatik o'rtacha, choraklik va yilliklarni avtomatik hisoblanishi, bu kelgusida turli xil o'qituvchi bo'ladimi, ba'zi bir nopok o'qituvchilar bo'lsa yoki bir qanaqadir bir nopok maktab ma'muriyati bo'ladimi, bu narsada mana bu korrupsion omilni kesilishga olib keladi. Undan tashqari mana bu attestat tizimiga bog'langan bo'ladi. Bizda bilasizki, attestat o'z tizimimiz bor. Bu attestat tizimida barcha o'sha yillik baholar aks etib boradi. Mana bundan keyin endi aks etib boradi va bu baholar to'g'ridan-to'g'ri davlat test markaziga avtomatik ravishda yuboriladi. Ya'ni kimdir borib o'zi olib borib bermaydi. Va bu ham albatta korrupsion omilni yo'qotadi. Agar bu tizim ideal ishlasa va biz umid qilib qolamiz, ideal ishlaydi deb, bu albatta maktabdagi olingan bilimning haqiqatdan ham oliy ta'lim muassasasiga kirishda muhim ekanligini aks ettirib beruvchi qaror bo'ladi deb umid qilamiz. Bu o'rinda o'qituvchiga qanday mas'uliyat yuklanmoqda deb o'ylaysiz? Endi bu o'rinda bir narsaki, albatta bu o'qituvchining albatta bu bir ijobiy tomoni, ya'ni mavqeyini ochsa. Ikkinchi tomoni borki, o'qituvchilar endi albatta biz ham bu to'g'risida ishlayapmiz. Albatta Xalq ta'lim vazirligi ham ishlayapti. Ya'ni o'qituvchilar uchun o'quvchilarning bilimini to'g'ri baholash mexanizm yaratilmoqda. Hozirgi kunda Xalq ta'lim vazirligi va uning tasarrufidagi bo'lgan respublika ta'lim markazi bilan birgalikda biz o'qituvchilarga birinchi galda o'quvchilarning bilimini qanday qilib obyektiv, xolis baholashni o'rgatishimiz kerak. Va uni o'rgatgandan keyin esa o'qituvchi pedagog sifatida
har bir o'quvchiga qo'yayotgan bahosiga e'tiborli bo'lish kerak. Chunki bu ertaga uning taqdiriga ta'sir qilishi mumkin. Endi albatta men ishonamanki, aksariyat o'qituvchilarimiz vijdonli pedagoglar va albatta bularga mas'uliyat qanaqa yuklanadi deganingizga, bu ularga ertaga har bir qo'yilayotgan bahosining kelajakda uning o'quvchisiga, hayotiga, taqdiriga ta'sir qilishini inobatga olgan holda haqqoniy baholash. Ana haqqoniy baholash mas'uliyatini qo'yadi. Chunki bu kelajakda bir kun kelib aks etadi. Demak, bu o'rinda biz o'qituvchilardan juda ham katta adolat va ota-onalardan farzandlariga yana ham ko'proq nazorat bilan qarashlarga mas'uliyat yuklaymiz. Albatta, mana sizga bir oddiy tushunarli bo'lsin uchun, endi sizga emas, umuman keng ommaga tushunarli bo'lsin uchun bir misol aytay. Mana bizda masalan mashhur Qorako'l xalqaro matematika maktabi bor. Deylik, shu maktab bilan deylik oddiy bir boshqa maktabni olib qo'ladigan bo'lsak, matematika fani ikkita maktabda ham o'qitiladi. Lekin Qorako'l xalqaro maktabida matematikadan 4 olish bilan oddiy maktabda 4 olish juda katta farqi bor-da. Lekin u baho ikkalasi ham 4 bo'lib tushadi. Ya'ni ana unda deylikki, bu oddiy maktabda o'qituvchi ham o'zining qarichi bilan 4 ni adolatli qo'ygandek go'yo. Qorako'l maktabdagi matematika o'qituvchisi ham go'yoki adolatli qo'ygan. Lekin attestatni ko'rgan bundan bexabar odam ikkalasi ham 4 ga o'qiydi degan xulosa chiqaradi. Shu bilan bir qatorda avtomatlashtirilgandan keyin ikkalasini bahosi 4 ketgandan keyin avtomat tizim uchun qaysi maktabda o'qiganligining amalda ahamiyati yo'q, u 4 deb hisoblaydi. Aynan shuning uchun bu aslida birinchi galda Xalq ta'limi vazirligiga oldiga mana kelgusi yilgacha endi albatta bu joriy qilingancha adolatli o'quvchilarning bilimini baholash mezonlarini ishlab chiqish talabini qo'yyapti. Mana bu talabni qo'yib biz albatta buni keyin o'qituvchiga yetkazganimizdan keyin esa biz albatta talab qilishga haqli bo'lamiz. Ya'ni biz tomonimizda ham hali qilinadigan ishlar ko'p bu yo'nalish bo'yicha.